2020 yil iyul oyi uchun namoz vaqtlari O'zbekistonning barcha viloyatlari uchun O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan tasdiqlangan taqvim asosida tuzildi. Taqvim Toshkent vaqti bo'yicha tuzilganligi sababli ushbu jadvalda Toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi keltirildi. Ushbu jadvalda iyul oyining dastlabki 10 kuni berilgan. Ushbu jadval Toshkent vaqti bo'yicha tuzilganligi sababli bundan oldingi jadval orqali vaqtlar farqini ko'rishingiz mumkin.